Demek hazırda bir yılda 100 bin dolardan artık aylık alasınız. Ha, hatta şunday. 10 yıl aldım kelgenmen. Adi mihman bolup. Kiyen xulosaga kelganmiz ki, juda bu davlat yoqib qolgani uchun shu yerda qolishga. Oilasiga. Qolaversa o'zbek ayoliga bu narsa to'g'ri kelmasligini tushungan holda. Joyi kelganda oilam oqasiz qolib ketgan. Pizza zakaz qilganmisizlar? O'sha trak sohasi oilamga ziyon yetkazdim. Mani hozirgi lavozimdagi oyligim o'rtacha 100 mingdan yiliga 100 mingdan oshadi. Bu sohada, ya'ni o'sha qariyalarga qaragan holda pensiyaga chiqib ketish menimcha bu noto'g'ri. Sizlar ko'rib turibsizlar, hurmatli ayollar, bular ham aynan sizlarga o'xshagan oddiygina ayollar. Oxirgi 30 yil davomida O'zbekistondan Amerika Qo'shma Shtatlariga ko'plab ayollarimiz ko'chib kelishmoqda. Va afsuski, ularni ko'pchiligi faqatgina qariyalarga qarash bilan bog'liq sohada faoliyat ko'rsatishadi. Oxirgi paytlarda esa ushbu tendensiya o'zgarmoqda va ayollarimiz boshqa sohalarda o'qib, ishlashga harakat qilishyapti. Shunday sohalardan biri bu informatsion texnologiyalar. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, Mr. Otabek TV kanaliga va Virginiya shtatida joylashgan Zayotek informatsion texnologiyalar institutiga xush kelibsizlar. Ushbu institut haqida men sizlarga alohida video rolik qilib bergandim, lekin bugungi video aynan bizni ayollarimiz haqida. Bugunda ikkita qahramon bilan biz intervyu qilamiz. Birinchisi Zarina, ikkinchisi esa Aziza. Zarina o'z vaqtida Amerikaga ko'chib kelganida faqatgina maktabni tugatgach oddiygina kassir bo'lib ishlagan. Lekin keyinchalik mana shu institutga kelib, ular IT sohasida o'qib, hozirda juda ham katta lavozimlarda va juda ham katta oyliklarni qo'lga kiritmoqda. Aziza esa o'z vaqtida juda hali katta mashinalar bo'ladi-ku, trak mashinalari, ya'ni yuk haydash mashinalari, o'shalarni 3 yil davomida haydab yurgan va keyinchalik bilganki, oilasiga, qolaversa o'zbek ayoliga bu narsa to'g'ri kelmasligini tushungan holda, aynan IT sohasida o'qib ishlashga harakat qilgan. Hozirda ular davlat ishida juda katta lavozimda ishlashmoqda. Xo'sh, ular mana shu qarorga kelguncha, qolaversa mana shu soha bilan bog'liq bo'lgan qanaqa qiyinchiliklar bo'lgan va eng asosiysi, bizni Amerikadagi ayollarga qanaqa maslahatlar berishadi va qancha ular bir yilda pul topishadi? Ularni hammasini bilmoqchimisiz? Demak, mana shu videoni birgalikda hozirning o'zida ko'rishni boshlaymiz. Aziza, Zarina, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qani salom. Oxirgi paytlarda menga Instagramda deyarli bir xil savolni har kuni o'rtacha 700 marotaba berishadi. Ya'ni Amerikaga qanday kelsa bo'ladi? Men albatta javob beraman, hamisha bir xilda, samolyot orqali. Sizlarga ushbu savolni sal boshqacharoq tarzda bermoqchiman. Sizlar o'z vaqtida Amerikaga qanday qilib kelgansizlar? Marhamat, Aziza. 10 yil oldin kelganman, oddiy mehmon bo'lib. Keyin xulosaga kelganmizki, juda bu davlat yoqib qolgani uchun shu yerda qolishga. Shu 10 yildan beri shu yerda yashaymiz. Hozirgi paytda Baltimore, Marylandda, Baltimore shahrida yashaymiz. Zarina? Amerikaga 2015-yil dadajonim Green Card o'tgandan oilaviy ko'chib kelganmiz. Birinchi Philadelphia shahri, Pennsylvania shtatida yashaganmiz. Juda ham yaxshi. Keyingi savol, mana har qanday musofirchilikda ayniqsa eng boshida juda bir qiyinchiliklar bo'ladi va har xil sohada ishlashga majbur bo'lamiz. Men bu narsani o'zimi, demak, shaxsiy tajribamdan ham bilaman. Bundan oldin Buyuk Britaniyada va Fransiyada yashagan paytimda ham, Amerikada ham aynan shu holat bo'lgan va deyarli bu sohalar eng oson va eng oddiy sohalar bo'lmagan. Bilasizmi, Aziza, sizni tarjimai holingizni o'qigan paytimda men yana bir bor o'zimga qanaqadir bir yangi dunyoni ochdim. Bildimki, siz ham har xil sohalarda faoliyat ko'rsatgan ekansiz va eng asosiysi katta, demak, yuk haydash mashinasi. Biz buni trak deymiz. Siz hattoki mana shunday mashinani 3 yil davomida haydab yurgan ekansiz. Xo'sh, savol shundan iboratki, o'zi Amerikaga endi kelgan paytingizda qaysi sohalarda ishlagansizlar? Aziza, sizdan boshlasak. Ha, haqiqatan ham
Bitta siz emassiz. Hamma insonlar so'rashadi bu savolni. Haqiqatan ham trak sohasida ishlaganman. 3 yil o'sha 53 fitlik trakni haydaganman. Faqatgina bu sohada emas, boshqa sohalarda ham ishlaganman. Magazinda oddiy ishchi bo'lib ishlaganman. Restoranda oddiy povar bo'lib ishlaganman. Lekin trak sohasida ham ishlab, o'sha 50 shtatlarda bo'lganman. Afsuslanmayman bu qilgan ishimdan, chunki har xil joylarni ko'rganman, har xil shaharlarni ko'rganman. Amerikaning har bir shtati o'zi bu har bir alohida individual davlat desa ham bo'ladi. Demak, deyarli siz shu 50 shtatda bo'lib kelgan bo'lsangiz, demak 50 xil davlatlarda bo'lib kelgan ekansiz. Xuddi shunday, xuddi shunday. Aytingchi, haligacha CDL driving license bormi sizda? Ha, hozirgacha saqlab qolganman. Hurmatli do'stlar, CDL driving license degani bu o'sha katta yuk mashinalarini haydash bilan bog'liq bo'lgan maxsus haydovchilik guvohnomasi. Uni Amerikada olish nihoyatda qiyin. Zarina, sizda bu tajriba qanday bo'lgan? High schooldan boshlaganman va high schooldan keyin kasserlik qilganman. Kasserlik qilganimdan keyin, high schoolni bitirganimdan keyin o'ylaganmanki, kasserlik bu har doimgi ish emas. Demak, hozirda sizlar mana shu trak faoliyatini, qolaversa kasserlik faoliyatini shundoqqina tashlab, yangi bir soha, yangi bir yo'nalish, ya'ni IT yo'nalishiga o'tishga harakat qilgansizlar, informatsion texnologiyalar bo'yicha. Aytinglarchi, sizdan boshlaymiz Aziza. Qayerda o'qigansizlar aynan shu soha bo'yicha? Bu soha bo'yicha biz Man Zayotek institutida o'qiganman. Vienna, Virginiyada joylashgan asosiy ofisi. Bu Zayotek Technology Institute deyiladi. Buni oddiy Facebookdan topganman. Facebookda qidirib, o'sha nimadir qilishim kerak, nimadir yangi narsa topishim kerak. O'sha trak sohasi oilamga ziyon yetkazdim. Chunki o'zimni vaqtimda ajrata olmadim oilam uchun. Hamisha yo'lda bo'lar edim. Shuning uchun ham fikrimni o'zgartirdim-da. Nimadir topishim kerak, nimadir qilishim kerak, uyda bo'lishim kerak, oilam bilan, farzandlarim bilan deb axtarganimda Facebookda shu Zayotek institutini topganman. I borib, intervyuga borib, hamma narsani so'raganimdan keyin shu yerda qolishga va shu yerda o'qishga o'qish xulosasiga kelganman. Zarina, siz ham aynan Zayotekda o'qigansiz, adashmasam. Shu o'qiyotgan paytingizda ushbu o'qish jarayoni qay tarzda o'tgan, Zarina? O'qish jarayoni juda ham qiziqarli bo'lgan, chunki mana instruktorlarim juda ham yaxshi, juda ham ular sabrli. Chunki menda Zayotekka kelganimda menda hech qanaqa IT bilim bo'lmagan. Men shu noldan boshlaganman va o'qituvchilarimga rahmat aytaman. Tushunarli. Demak, biz hozirda bilib oldikki, asosiy turtki aydan IT sohasiga o'tishingizdan bu sizlar shunchasini xohlagansizlarki, qanaqadir bir o'sish bo'lishi kerak. Chunki butun umr trak bilan, ayniqsa ayol kishi uchun va kasserlik bilan ish bitmaydi. Tushunarli. Shunaqa bir rus shoirasi bo'lgan Marina Svitayeva ismli, ularning bir gaplari mening hayotimni shiorlaridan biri. Ulgurmoq bu muvaffaqiyat. Bilasizmi, men mana shu tarjimai holilarni o'rgangan paytimda sizlar endigina mana shu o'qishga kirgan paytingizda Zayotekka informatsion texnologiyalar yo'nalishida sizlar ham o'qigan ekansizlar, ham ishlagan ekansizlar, ham oilaga qaragan ekansizlar. Savol. Buni siri nimada? Qanday qilib ulgurgansizlar? Marhamat, sizdan boshlaymiz, Aziza. Shunday ulgurishni siri avvalambor oila. Oiladagilar hamisha sizni qo'llab-quvvatlash kerak. Oiladagilar qo'llab-quvvatlagani uchun men shu darajaga erishdim deb o'ylayman. Siri shunda bo'ladi. Joyi kelganda oilam oqasiz qolib ketgan. Pizza zakaz qilganmisizlar? Yoki McDonald's? Shunday bo'lgan. Aynan pizza zakaz qilganmiz. Sababi iloji bo'lmagan, dars qilishim kerak bo'lgan, farzandlarimni qandaydir klasslarga olib borishim kerak bo'lgan. Shuning uchun ham shunday bo'lib qolgan. Lekin oilam qo'llab-quvvatladi. Men mana shunday darajalarga erishdim. Xudoga ming qatla shukr. Allohimni o'zi hammasiga qo'llab-quvvatlab yordam berdi. Demak, ayol kishini mana shunda tarzda ham oilaga qarab, ham ishlab, ham o'qishida eng asosiy sir bu uni oilasidagi muhit
va oila a'zolarini qo'llab-quvvatlashdan iborat ekan. Menimcha, mana shunday pozitsiyani nafaqatgina biz musofirchilikda, balki o'z ona vatanimizda yashayotgan paytimizda ham har bir oilada shunday qoida bo'lsa yomon bo'lmaydi. Marhamat, sizda bu jarayon qay tarzda o'tgan, Zarina? Avvalambor, siz ta'kidlaganingizdek, bu jarayon oiladagi sog'lom muhitga bog'liq. Chunki oiladagilar agar sizni ayol kishini o'qishiga rozi bo'lsa, u o'sha o'qishda bemalol davom ettira olasiz. Xo'jayinim o'zlari aytganlaridek, mayli o'qiysan, sharoit qilib beraman deganlar, yosh bola bo'lganman, juda ham qiyin bo'lgan. Va biz o'qishni boshlaganimizda o'tgan yili shu pandemiya boshlagan, karantin, hamma bog'chalar, maktablar yopilganda juda ham qiynalganman. Lekin Allohga behisob shukr, meni ota-onam shettalar, onajonim katta yordam qildilar. Shu bolamga qarab, kezi kelganda shu ishdan charchab kelgan paytlarida qariman o'zim darsingni qil deb menga yordam berardilar. Va albatta xo'jayinim ham, hamma oila a'zolari menga yordam berishgan. Shu o'qishda o'zimni eplab, oxirigacha ketishimda juda ham ular katta ko'mak berishgan menga. Demak, ayol kishini o'qishida nafaqatgina turmush o'rtog'i, balkim ota-onalari ham yordam bersa, bu haqiqatan ham yaxshi natijalarga keltirishi mumkin va qanaqa natijalarga keltirganini hozir bilib olamiz. Marhamat, keyingi savol. Hozirda ish faoliyatingiz qayerda? Mana siz o'qib, demak, Zayotekni tugatdingiz. Qo'lingizda, demak, diplomingiz bor. Mana endi siz bemalol birorta o'sha IT bilan bog'liq bo'lgan kompaniyalarga ishga kirsangiz bo'ladi. Xo'sh, qayerga ishga kirdinglar? Qanaqa sohaga va hozirda nima ish qilyapsizlar, marhamat aziza? Bu sohada hozirgi paytda davlat ishida ishlayman, ammo lekin bu sohaga erishganimcha Zayotekda tugatganimdan keyin oddiy private kompaniyada 4 oy shu IT sohasida ishlaganman. Keyin undan keyin qani qila olarmikanman deb undan balandroq lavozimga harakat qilib ko'rganman. Ha, haqiqatan ham qila oldim. Va hozirgi paytda sistemni administrator bo'lib davlat ishida ishlayman. Hozirgi kunda telecommunication kompaniyada system engineer lavozimida ishlayman va bu ishimdan juda ham mamnunman. Buning uchun Zayotekka albatta kattakon rahmat aytaman. Chunki hamma yo'l yo'riqlarni ular berishgan. Amerika Qo'shma Shtatlarida 3 xil savolni berish mumkin emas. Birinchisi bu shaxsiy hayotingiz bilan bog'liq. Ikkinchisi bu o'sha fuqarolik va green kartalar bilan bog'liq bo'lgan savol berilmaydi. Uchinchisi esa bu sizning oyligingiz bo'yicha hech qachon savol berilmaydi. Shunga qaramasdan, hurmatli Zarina va Aziza, hozirda 1 yilda qancha oylik topasizlar? Marhamat, Aziza, sizdan boshlaymiz. Bu savolga javob berishimiz shart, chunki hamma hozirgi paytda bu ko'rsatuvni ko'rib turgan odamlar uchun albatta bu qiziq. Birinchi ishimda o'sha 4 oy ishladim deb aytib o'tdim-ku. O'sha ishimda 70 ming yilliga oylik berishardi. Aytganimdek, kattaroq lavozimga erishdim. Hozir davlat ishida ishlaganim uchun 100 mingdan ortiq oylik olaman hozir. Demak, hozirda 1 yilda 100 ming dollardan ortiq oylik olasiz. Ha, xuddi shunday. Rahmat. Zarina, sizdechi? Meni hozirgi lavozimdagi oyligim o'rtacha 100 mingdan yilliga 100 mingdan oshadi. Demak, sizlarni hozirda ko'rib turgan bizni ayollarimiz, aynan vatandoshlarimiz Amerika Qo'shma Shtatlaridagi. Men hamisha bir e'tiroz bilan chiqaman-da ularga nisbatan, chunki ular endigina Amerikaga kelishganda 99% demak, faqat xomatendlik qilishadi, ya'ni qariyalarga qarashadi. Bu ish halol, buni umuman muammoli joyi yo'q, omadini bersin. Vaqtinchalikka bu ish faoliyat juda ham zo'r. Ya'ni til o'rganguncha, pul yiqquncha, tajriba qolaversa Amerikaga endigina kelgan paytda odam qiynaladi. Lekin bu sohada, ya'ni o'sha qariyalarga qaragan holda pensiyaga chiqib ketish menimcha bu noto'g'ri. Chunki Amerika bu cheksiz imkoniyatlar davlati va mana shunday imkoniyatlardan nafaqatgina erkaklar, balki ayollar ham to'g'ri foydalanish kerak deb o'ylayman. Shuning uchun mana shu pozitsiyadan kelib chiqqan holda
Sizlarni hozirda Amerika Qo'shma Shtatlarida istiqomat qilayotgan bizni O'zbekistondan vatandoshlarimiz ham ko'rib turishibdi. Ularga siz beradigan 3 ta maslahat bormi? Marhamat, Zarina. Avvalambor, birinchi bo'lib beradigan maslahatim, Amerikaga kelganda o'zingizni American Dream, ya'ni orzularingizni unutib qo'ymang. Ikkinchi maslahatim, agar shu orzularingiz yo'lida o'qish bo'lsa, ana shu o'qishni boshlang, o'qishni erta kechi yo'q. Va uchinchi maslahatim, albatta, sabrli bo'ling, chunki bu jarayon vaqt kam emas, uzoq bir jarayon va bunda albatta odam sabrli bo'lishi kerak. Demak, Zarinaning maslahatlariga ko'ra, eng birinchisi bu American Dreams, ya'ni Amerikaga kelgan paytingizda o'sha Amerikaga kelishdan oldin albatta birorta sizni orzuingiz bo'ladi. O'sha orzuni unutib qo'ymaslik kerak. Ikkinchisi bu albatta Amerika Qo'shma Shtatlarida ta'lim olish kerak, o'qish kerak. Amerikada o'qigan odam hech qachon kam bo'lmaydi va Amerikada olingan bilimlar, ayniqsa diplom, hattoki Mars sayyorasida ham o'tishi mumkin. Uchinchisi bu albatta sabr. Chunki o'qish jarayoni nihoyatda qiyin, lekin juda ham qiziqarli. Shu sabrdan agarda o'tib ketsanglar, demak, shu yerda Amerika Qo'shma Shtatlarida barcha orzularingizga erishasizlar. Marhamat, Aziza, navbat sizga, sizdan 3 ta maslahat. Avvalambor, 3 ta maslahat deganda, birinchi o'rinda ishonch. O'zlaringa ishoninglar. Qo'rqmanglar hech narsadan. Ikkinchisi, bizdan o'rnak olinglar. Biz ham xuddi shu qiyinchilikdan o'tib kelganmiz va qilganmiz. Nimaga erishni xohlagan bo'lsak, o'sha narsalarga erishganmiz. Uchinchisiga kelganimizda hech qachon kech emas. Hamisha hamma orzuga erishish mumkin. Qo'rqmanglar va qilinglar. Tushunarli, demak, agarda Azizani maslahatlariga tayinadigan bo'lsak, eng birinchisi bu o'zingizga bo'lgan ishonch. Bu, menimcha, har qanday davlatda, o'z ona vataningizda yashayotgan paytingizda ham o'zingizga bo'lgan ishonch bu juda bir to'g'ri bir maslahat bo'ldi. Ikkinchisi bu aynan o'rnak. Sizlar ko'rib turibsizlar, hurmatli ayollar, bular ham aynan sizlarga o'xshagan oddiygina ayollar, lekin mana shunday yutuqlarga ular erishmoqdalar. Bu narsani ingliz tilida role model deyishadi. Demak, mana shunday o'zingizlar uchun o'rnak namunalarni topinglar va ularni erishgan yutuqlarga sizlar ham erishinglar. Va uchinchisi, demak, hech qachon kech emas hozirgi holatingizni o'zgartirish, ayniqsa Amerika Qo'shma Shtatlarida. Men o'qiyotgan joyda meni kursdoshim 86 yoshda. Uni fikriga qaraganda unga ham hali kech emas ekan va hayot hali oldinda va hozirgi holatini bemalol o'zgartirsa bo'ladi. Menimcha bu juda ham bir to'g'ri maslahat bo'ldi. Demak, mana shunda darajaga yetishinglarda albatta IT yo'nalishidagi ta'lim juda katta rolga ega va xususan mana shu Zayotech kompaniyasi, to'g'rimi? Men har ehtimolga qarshi, hurmatli do'stlar, ushbu kompaniya bilan bog'liq bo'lgan barcha ma'lumotlarni mana shu videoni tagida qoldiraman va adashmasam, shu Zayotech bo'yicha sizlarda qandaydir bir fikrlar bor, ularni bemalol aytishingiz mumkin, marhamat. Avvalambor, ko'rsatuvga taklif qilganingiz uchun kattakon rahmat. Zayotekka kattakon rahmat aytamizki, sababi erishgan narsalarimiz, qayerdaligimiz hozir Zayotekda katta yordami ko'p bo'lgan. Ayollarga aytamanki, o'qinglar. O'qib bir narsaga erishinglar. O'qiganlaringda farzandlaring ham sizlarni ko'rib o'qishga harakat qiladi, hamda o'sha bir narsaga erishishga ular ham harakat qiladi. Ayollar uyda o'tirib, faqatgina uyda ishini qilmasdan o'qishlari ham mumkin. Hozirgi paytda biz ham uyda o'tirib, ham ishlab, ham uyda ishini qila olyapmiz. Shuning uchun ham hammalaringa o'qishni maslahat beraman. IT sohasimi, boshqami, farqi yo'q, o'zlaring tanlaysizlar. Ammo lekin o'qishga harakat qilishlaring kerak. Aziza juda to'g'ri gapni aytib o'tdi. Demak, ba'zida onajonlarimiz farzandlaridan o'qi deyishadi-yu, lekin o'zlari o'qimagan bo'lsa, farzandini ham unchalik o'qigisi kelmaydi. Farzand uchun eng asosiy namuna u ota-onasi. Ular beradigan nafaqatgina tarbiyasi, balki ularni o'qimishli bo'lgani va albatta ta'lim olganlari ham. Shuning uchun Azizaning gaplariga to'liq qo'shilaman. Zarina, marhamat.
Avvalambor suhbat uchun kattakon rahmat va shu o'rinda aytib o'tishim shart va lozimki, shu bizning o'qituvchilarimiz Ma'mur aka va Zafar aka bizani shu yergacha bo'lgan lavozimga kelib ishlashimizga eng katta sababchi bo'lgan insonlar shular va albatta Zayotek o'quv markazi. Va bizning o'zbek mentalitetimizda shunday bir fikr borki, ayol kishining o'rni uyda. Yo'q, men bu fikrga qarshiman. Chunki o'zbek ayollari ham nimalarnidir orzu qilishadi va ana shu orzulari ketidan albatta ular ergashishni xohlashadi. Va shu o'rinda aytib o'tmoqchimanki, agar o'zbek ayollarimiz ichida IT sohasiga qiziqqanlar va kelajakda qandaydir plan qilganlarga men Zayotekni bemalol ikkilanmasdan tavsiya qilaman. Zayotekka o'qishga kelmoqchi bo'lsangiz, hech narsadan xavotir olmang. Ular sizdan hech qanday bilim talab qilishmaydi. Zayotek sizga 0 dan 100% gacha o'rgatishadi va Zayotek eng to'g'ri tanlov. Sizlarga katta rahmat, hurmatli Aziza, hurmatli Zarina. Keyinchalik faoliyatingizda sizlarga omad va hozirda agar o'rtacha 100 ming dollardan demak yiliga pul topayotgan bo'lsanglar, undan keyin 1 million dollarga eng minimal tarzda mana shu summa yaqinlashsin. Asosiysi o'zingizlarni yaxshi ko'rgan faoliyatingizlar bilan, ishlaringiz bilan shug'ullaninglar. Qolaversa 2000 yil oldin Konfutsiy Xitoyni eng buyuk faylasuflaridan biri shunda degan: "O'z ishingizni, agarda mana shu hayotda o'z sevgan ishingizni topib ketsangiz, demak butun hayotingiz davomida umuman ishlamasangiz ham bo'ladi." Salomat bo'linglar. Rahmat kattakon. Sizga ham. Hurmatli do'stlar, ushbu video sizlarga yoqqan bo'lsa, iltimos bitta like sizlardan o'rgilib ketsin, faqat dislike bilan adashtirmagan holda. Eslatib o'taman, bizda yangi ikkita kanal bor. Mr. Otabek Times va Mr. Otabek Interview. Interview kanalida siz eng eksklyuziv suhbatlarni, senzurasiz suhbatlarni ko'rishingiz mumkin va Times kanalida siz ijodimni ilk namunalari va premyeralarini ko'rishingiz mumkin va bizni mana shu asosiy Mr. Otabek TV kanali. Agarda mana shu kanalga obuna bo'lmoqchi bo'lsangiz, ushbu videoni tagida qizil tugmacha bor, o'zbek tilida yozilgan obuna bo'lish, rus tilida podpisatsiya, ingliz tilida subscribe. O'shani shundoqini bosib qo'ysanglar, oldida qo'ng'iroqcha ham bor. Uni ham bosib qo'ysanglar, demak, har safar biz yangi video qo'ygan paytimizda sizlarga xush xabar keladi. Mr. Otabek TV kanalida yangi video qo'yildi. Nima ham dedim, Mr. Otabek TV kanalida va mana shunday vatandoshlarimiz bilan birgalikda ajoyib suhbatlarda ko'rishganda, ko'rishguncha.